1931-yili O'rta Osiyo temir yo'l muhandislari instituti sifatida tashkil topgan. 1973-yildan boshlab Toshkent temir yo'l muhandislari instituti deb atala boshlandi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi oliy o'quv yurtidir. Institutning dastlabki rahbarlari hamda malakali akademik va professorlar ilm, fan va temir yo'l tarixida o'chmas iz qoldirgan boshqa ko'plab olimlar faoliyat yuritganlar. Uchquduq miskin, Toshguzar Boysun Qumqo'rg'on, Hayraton Mozori Sharif va boshqa ko'plab temir yo'l liniyalari, ko'priklari va binolari institut bitiruvchilarining bir necha avlodi ijodiy yo'lining boshlovchilari bo'lib, ular o'z iqtidori, bilimi va fidokorona mehnatini ushbu inshootlarni loyihalashtirish, qurish va foydalanishga sarfladilar. Institut tarkibida 4 fakultet mavjud. Elektromexanika fakulteti, qurilish fakulteti, iqtisodiyot fakulteti hamda tashishni tashkil etish va transport logistikasi fakulteti. Ushbu fakultet 1931-yil institut bilan bir vaqtda tashkil topgan. Mustaqillik sharofati bilan institutda kadrlar tayyorlash milliy dasturini amalga oshirish borasida ko'plab ishlar amalga oshirildi va moddiy texnika bazasi yangilandi. O'quv jarayoniga o'qitishning yangi zamonaviy usullari joriy etildi. 2011-yildan itibaran fakultet tashishni tashkil etish va transport logistikasi nomi bilan atala boshlandi. 1997-yil dekabr oyidan 2011-yilgacha fakultet dekani lavozimida dotsent Rasulov Marufjon Xalikovich, 2011-yildan hozirgi kunga qadar Mirsalihov Erkin Abdusamatovich fakultet dekani lavozimida ishlab kelmoqda. Tashishni tashkil etish va transport logistikasi ta'lim yo'nalishi bo'yicha temir yo'ldan foydalanish ishlarini boshqarish kafedrasida, xizmat ko'rsatish texnikasi va texnologiyasi ta'lim yo'nalishi bo'yicha transport logistikasi va servis kafedrasida, texnologik jarayonlarni va ishlab chiqarishni avtomatlashtirish va boshqaruv ta'lim yo'nalishi bo'yicha temir yo'l transportida avtomatika va telemexanika kafedrasida, telekommunikatsiya ta'lim yo'nalishi bo'yicha elektr aloqa va radio kafedrasining malakali professor o'qituvchilari talabalarga zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda ta'lim berishmoqda. Jismoniy tarbiya kafedrasi professor o'qituvchilari institutdagi barcha talabalarga sog'lom turmush tarzini shakllantirishda va irodasini baquvvat qilish yo'lida samarali mehnat qilmoqdalar. O'quv yurtida magistratura bo'limi, axborot resurs markazi, o'quv jarayoni va ilmiy faoliyatni ta'minlab beradigan o'quv uslubiy bo'limi, ichki nazorat va monitoring bo'limi, marketing bo'limi, ilmiy tadqiqot bo'limi va tahririy nashriyot bo'limlari mavjud. 2000-yil aprel oyida fakultet zamonaviy kompyuterlar bilan jihozlandi. Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati boshlang'ich tashkiloti o'z faoliyatini namunali tarzda olib borishmoqda. Fakultetda ma'naviy, ma'rifiy tarbiya, talabalarda yuksak odob va nafosatni shakllantirish, ekologik va jismoniy tarbiyani o'z ichiga olgan. Toshkent shahar Mirobod tuman hokimligi 2016-yil 21 mart Navro'z ayyomiga bag'ishlab yoshlar o'rtasida qadriyatlarni keng targ'ib etish maqsadida o'tkazilgan Bahordayin gulla yoshligim ko'rik tanlovida g'olib bo'lgan eng yaxshi folklor havaskorlik jamoasi shahar miqyosida faxrli birinchi o'rinni oldi. 2016-yil 16 aprelda Talabalar teatr studiyalari festivalining 2-chi bosqichida dolzarb mavzuning sahnaviy talqini uchun Yoshlik teatr studiyasi faxrli 2-chi o'rinni oldi. Institutda talabalar uchun barcha sharoitlar mavjud. Talabalar turar joyida har xil ko'rik tanlovlar, musobaqalar
va institut bayram tadbirlarida faol ishtirok etib kelmoqdalar. Talabalar orasida respublika va jahon miqyosidagi musobaqalarda muvaffaqiyatli ishtirok etib kelayotgan 4-kurs talabasi Yo'ldoshov Elbek karate bo'yicha 2 karra O'zbekiston chempioni, laykante sport turi bo'yicha O'zbekiston chempionati 2016-yilda 2-chi o'rin sohibi. 3-chi kurs talabasi Nimatov Jasur Tai boks, kickboks, combat aikido, judo hamda universal jang sporti bo'yicha O'zbekiston chempioni. 2014-yilda jahon chempionatida 3-chi o'rin sohibi bo'ldi. Fakultet talabalari institutda an'anaviy tarzda o'tkaziladigan talabalik bahori ko'rik tanlovlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib kelishmoqda. Amir Timur bobom aytgan: "Bolalarim, zuvalamiz pishiq bizning xom emasmiz. Bugun esa yurt boshimiz aytar mudom, farzandlarim, biz hech kimdan kam emasmiz." Qayerda mana shunday yig'ilish, mana shunday anjuman bo'lmasin. Bolalarimni, mana farzandlarimni hech qachon unutmayman va bilib qo'yinglar, haqiqatan ham men o'sayotgan avlodni, o'zimizni eng sevimli tayanchimiz bo'lmuş. Siz bu yerda to'planib turgan bolalarimizni, farzandlarimizni haqiqatdan yaxshi ko'raman. Kerak bo'lsa jonimni berishga ham tayyorman. Biz yuzimizdan faxrlanamiz. O'zbekiston